Maduro Trampga inglizchada murojaat qildi. Bu diplomatik burilishmi yoki yashirin ogohlantirishmi? Mehmonlarimizni sharmanda qilish shart emas. Tramp Bin Salmonga noqulay savollar bergan jurnalistni tanqid qildi. AQSh maxfiy delegatsiyasi Kiyevda Driscollning siri Zelenskiyni larzaga soldi. Kosmosdagi yashirin jang. Moskva-Berlin o'rtasida yangi front ochilmoqda. Tramp shaxsiy kanali orqali Putin bilan kelishmoqdami? Akyos katta sirni ochdi. Rossiyaga kiruvchilar keskin kamaydi. Nega migrantlar Rossiyaga borishni to'xtatmoqda? AQShda shok statistika. 25-34 yoshli erkaklarning yarmi endi yolg'iz yashayapti. Maduro Trampga inglizchada murojaat qildi. Bu diplomatik burilishmi yoki yashirin ogohlantirishmi? Venezuela prezidenti Nicolas Maduro AQSh prezidenti Trampga bevosita ingliz tilida murojaat qilib, Caracasning pozitsiyasini aniq va keskin ifoda etdi. U o'z nutqida muloqotga tayyorgarlikni ta'kidlab, Venezuela har qanday ziddiyatni muzokara yo'li bilan hal qilish tarafdori ekanini bildirdi. Suhbatmi? Ha, tinchlikmi? Ha, urush yo'q. Biz urushga doimo yo'q deymiz. Venezuela bilan muloqot qilishni istagan har kim bilan gaplashamiz, yuzma-yuz dedi u. Maduroning bu bayonoti AQShning mintaqadagi harbiy faolligi kuchayotgan bir paytda yangradi. Uning so'zlariga ko'ra, Caracas siyosiy bosimlar, iqtisodiy sanksiyalar yoki tahdidlar ostida bo'lsa ham qarshi turishning eng kuchli yo'li diplomatiya, mustaqil pozitsiya va bevosita muzokara ekanini ko'rsatmoqchi. U Tramp ma'muriyati bilan kelishuvga erishish mumkinligini ham inkor etmadi, biroq Venezuela suvereniteti hech qanday sharoitda savdolashuv mavzusi bo'lmasligi urg'uladi. Maduro o'z murojaatini kuchli ohangda yakunlab, AQShdan Karib mintaqasida keskinlikni kuchaytiruvchi harbiy qadamlar emas, balki muloqotga yo'l ochuvchi siyosiy harakatlarni kutishini aytdi. Uning fikricha, global mojarolar xavfi tobora oshayotgan bir vaqtda davlatlar o'zaro bosim emas, aynan suhbat va tinchlik orqali xavfsizlikni ta'minlashi kerak. Mehmonimizni sharmanda qilish shart emas. Tramp Bin Salmonga noqulay savollar bergan jurnalistni tanqid qildi. 18 noyabr kuni Saudiya Arabistoni valiahd shahzodasi Muhammad bin Salmon Oq uyda AQSh prezidenti Tramp bilan uchrashuv o'tkazdi. Jurnalistlar bilan uchrashuvda kutilganidek, unga saudiyalik jurnalist Kamol Qo'shiqchining o'ldirilishi hamda 11 sentyabr voqealarida Saudiya fuqarolarining roli haqida savollar berildi. Donald Tramp bu savollarga keskin javob qaytardi. Mehmonimizni bunday savollar bilan sharmanda qilishingiz shart emas, dedi Tramp ABC News jurnalisti Mary Bruce'ga. U keyinroq uning savolini dahshatli, itoatsiz va shunchaki qo'rqinchli savol deb atadi. Shuningdek, Tramp qo'shiqchini juda bahsli odam deb atadi. Siz gapirayotgan o'sha kishini juda ko'pchilik yoqtirmagan. Uni yoqtirgan bo'lsangiz ham, yoqtirmagan bo'lsangiz ham voqealar sodir bo'ladi, lekin u bu voqeada hech narsani bilmagan va biz shu bilan yakunlaymiz, deya Trampning so'zlarini keltirmoqda AP nashri. Lekin avvalroq AQSh razvedkasi bu hujum shahzodaning buyrug'i bilan amalga oshirilganini aytgan. Qo'shiqchining o'ldirilishiga aloqadorligini rad etib kelgan